Muhtaram aziz birodarlar, hammamiz yaxshi bilamizki, oxir zamon payg'ambari jami payg'ambarlarning xatmi kunandasi bo'lgan payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sizu bizni zalolatdan nurga aylanishimizga sabab bo'lib kelganliklari, ya'ni hidoyatga aylanishimiz, zulmatdan nur bo'lishimiz, hali hayotda insonlarni xatolarga yo'l qo'ygan jihatlarini isloh qilib, xulqimizni kamolga yetkazish uchun payg'ambar bo'lganliklari hammamizga ma'lum va ma'bud. Endi muhtaram birodarlar, inson o'zini boshiga kelgan yaxshi yomon kun, ya'ni qazoi qadarni Allohdan deb bilishligi, Allohni taqdiridan deb bilishligi va yaratganning o'zini mana shunda yaxshiligi ham yomonligi ham qo'lidan kelishi, Allohning o'zini izmida bo'lganligiga iymon keltirish islomning asosiy aqidalaridan bittasi ekan. Allohning kalomi Qur'onda marhamat qilinadiki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ. Bu ayette mezmunu, insanga birar musibet yetedigen bosa, elbette Allah'ın iradesi bilen yine yetur. Kim ki iman keltirse, o onu kalbini doğru yolga hidayet kılır, Allah her bir narsani bilguvchidir. Tag'obun surasi 11-oyat. Ya'ni taqdirda Alloh shu narsani iroda qilgan bo'lsa, qo'limizga kiradigan kichkina zirabchadan tortib, daraxtda ilinib turgan bargam Allohning o'zini buyrug'i bilan, Allohning irodasi bilan yerga uzilib tushar ekan. Boshimizga yetadigan musibat ham Xudodan kelar ekan, yaxshilik ham yomonlik ham Allohdan bo'lar ekan. Agar bir bandani taqdirida Alloh shunga biron bir baloni ravo ko'rgan bo'lsa, osmon bilan yerni ahli jam bo'lsa ham, katta bir qudrat egalari jam bo'lib himoya qilsa ham, o'sha baloni to'xtata olmasa ekan, shu balo boshimizga kelar ekan. Agar bir bandasini Alloh o'zi saqlasa, balolarni daf qiladigan bo'lsa, osmoni yerni ahli jam bo'lsa ham, shu insonga yomonlik qilamiz deb harakat qilib tursa ham, shu insonni xo'rlaymiz deb tursa ham, agar Alloh shu bandasini aziz qilib qo'ygan bo'lsa, o'zi himoya qilgan bo'lsa, osmon bilan yerni ahli jam bo'lib harakat qilganda ham yomonlik qila olmas ekan. Negaki Allohni o'zi saqlar ekan. Shuning uchun Alloh aziz qilgan bandani bandasi xor qila olmaydi. Allah har qilib qo'ysa bandasi aziz qila olmaydi. Har bir narsa Allohning o'zini qudrati bilan, Allohning xohishi bilan, Alloh belgilagan ish bo'ladi degan ishni bo'lishi islom aqidalarining asoslaridan bittasi ekan. Shuning uchun mana bugun inshaalloh muborak safar oyini 2-kunlariga dohil bo'lib turibmiz. Kecha safar oyini 1-kunlari boshlandi. Bugungi mavruzamiz ham asosan safar oyi haqida bo'lib, bundan muqaddam qilgan mavruzalarimizda, xalqimizni xizmatida bo'lgan paytlarimizda, xonadoninglarda bo'lgan paytimizda safar oyi haqida ko'p ma'lumot berildi. Safar oyini fazilatlari to'g'risida gapirildi. Qancha gapirilsa ham, odamlarimizga qancha tushuntirishga harakat qilsak ham, lekin hali hamon safar oyi to'g'risida noto'g'ri xayolga borib yurgan, asossiz gaplarni gapirib yurgan odamlarni ko'pini eshitibmiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan bir muborak hadis borki, 3 xil illat bor. Mana shu illatni mani ummatim hech qachon yo'qotolmaydi.
o'zi bilan olib ketadigan illatlardan bittasi. Bulardan bittasi shumlanish. Shumlanish degan so'zning ma'nosi irim-sirimlarga sig'inish, irimlarga e'tiqod qilish, har xil asossiz gaplarga uchib ketib irim-sirim qilishni o'ziga odat qilishlik. Ikkinchisi hasadgo'ylik. Xudo bir insonga baxt bersa, darajasini ko'tarib qo'ysa, martabasini ulug' qilib qo'ysa, Xudo darajasini ko'targan inson, Alloh bir bandani martabasini ulug' qilgan insonga nisbatan hasad qilish, shunda hasadgo'ylikni ham inson hech qachon chasolmaydi. Uchinchisi bir narsani ko'rmasdan turib, ishlamasdan turib, biron bir narsaga guvoh bo'lmasdan turib ikkinchi odamni orqasidan badgumon bo'lishlik, yomon gumonda bo'lishlikdan ummatim o'zini hech qachon to'xtata olmaydi deb marhamat qilgan ekanlar. Endi mana shundoq shumlanish, irim-sirimlardan bittasi safar oyida ko'p bo'lar ekan. Odamlardan eshitib qolamiz. Qoraka qizimizga xaridor kelib turibdi. Fotiha qilamiz desak, odamlar to'xtatib qo'ydi. Kim to'xtatib qo'ydi? Ko'proq xotinlarni gapirishadi. Onalarimiz, ahli ayollarimiz ustida gap bo'ladiki, safar oyida fotiha qilib bo'lmas ekan, yoki bo'lmasam yoshlarni to'yini qilib bo'lmas ekan, safar oyida tijorat qilib bo'lmas ekan, safar oyida o'zga bir xonadonga ko'chib bo'lmas ekan, safar oyida biron bir joyga niyat bilan safar qilib bo'lmas ekan degan gaplarni gapirayotganlarni ko'pini uchratyapmiz. Yoshlarni yo'lini to'sib qo'yayotgan odamlar, safar oyida to'y qilib bo'lmaydi degan gaplarni gapirayotgan odamlarni ko'pini eshitdik. Dalil so'rasangiz, bu gapirgan gapingizga hujjat bormi? Safar oyida to'y qilinmasin, safar oyida fotiha qilinmasin, safar oyida bir joyga ko'chilmasin yo safar qilinmasin degan gap bormi biron bir ilohiy manbada, yo hadisda, yo oyatda desa hech kim javob bera olmaydi. Shuning uchun bu gaplar noto'g'ri gapligini islom odamlarga tushuntirib, ya'ni imomlarimiz o'zlarini mavruzalarda ta'kid qilishadiki, mana hozir safar oyida turibmiz. Bu safar oyida asossiz gaplarni yurg'izmasdan, to'ylarni orqaga surib qo'ymasdan, bo'ladigan fotihalarni to'xtatib qo'ymasdan, yo oldimizda turgan ezgu bir ishni to'xtatib qo'ymasdan, oldinga qarab bemalol ko'yninglarni hech buzmasdan chiroyli suratda oq fotiha berib, bolalarimizni, qizlarimizni to'yini o'tkazish maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunga o'xshagan shumlanishdan bittasi, irim-sirimlardan bittasi, oldimizdan bir qora mushuk o'tib qolsa, bir odam yo'lda ketib turibdi-yu, oldidan bir qora mushuk o'tib qoldi. O'sha ojoyini kesib o'tmasdan orqasiga qaytib ketadigan odamlar bor. Niyat, ya'ni o'shanda holatdagi menga bir yomonlik bo'ladi degan qalbida shubha paydo bo'lib orqasiga qaytib ketadigan odamlar bor. Asr vaqtida qichqirgan xoroz bexosiyat bo'lar ekan. Asr vaqtida qichqirgan xoroz bir falokat olib kelar ekan deb uni kallasini olib tashlashga harakat qiladigan odamlar bor. Yo bo'lmasam ko'pincha janozalarda bo'lamiz. Bundan 2 yil muqaddam Mirzo Ulug'bek tumanidan Lunacharskiy mahallalaridan bittasida bitta akamiz dunyodan o'tganlarida janozani niyat qilganlar, siz o'qib bering, xo'p bo'ladi. Janozaga borib turibmiz, hovlida janoza o'qilay deb turibdi. Jamoat kutib qoldi. Nimaga? Guvazdador qidirib yurishdi, mix sug'radigan asbob nimaga? Romni ko'chirish kerak ekan, kesakidan chiqarish kerak ekan, tobutni oynadan olib chiqish kerak ekan. Eshik turibdi-ku, nimaga eshikdan olib chiqmaysiz? Yo'q. Har bir mahallada bilimdonlar, chala mullalar, fatvo beradigan akalarimiz ko'p. Eshikdan olib chiqsa, orqasidan boshqa odamlarni ham ergashtirib ketar ekan u. Oynadan tobut chiqsa, uni orqasidan hech kim ergashmas ekan degan irim-sirimlarni qilib, oxirida bizni ham yuzimizga oyoq tirab, oynadan tobutni olib chiqqanlarning guvohi bo'ldik. Xuddi shunaqangi irim-sirimlar odamlarimiz orasida hamon uchrab turganligini hammanglar guvohi bo'lib turibsizlar. Asossiz bo'lsa ham, biron bir dalil hujjatga asoslanmagan bo'lsa ham, xuddi shu narsaga e'tiqod qilishda, ayniqsa xotinlarimiz peshqadam bo'lib turganligini hammanglar yaxshi bilib turasizlar. Ko'pincha janozalarga borgan paytimizda guvohi bo'lib qolamiz. Janozaga borgandan keyin, tobut chiqqandan keyin o'rtada ayollardan bittasi kassada suv olib,
Tobutning orqasidan chiqqan odamlarni, ayollarni yuziga suv sepib, oxirida kassani yerga urib sindirish odatlari bor. Bu nima odat? Qanaqangi irim degan savollarni bersak, misoli shu mayitning orqasidan chiqqan odamlar kassa sinishi bilan uni ham qalbi sinadi-yu, mayitga bo'lgan mehri so'nib, ozgina o'zi soviydigan holatda bo'ladi. Shuning uchun shu ishlarni qilamiz degan gaplarni gapirgan odamlar bor. Vaholanki bu narsalar ham hech qanaqangi e'tiborli kitoblarimizda biron bir dalil hujjatga asoslangan emas. Noto'g'ri gaplardan bittasi. Mana shunda shumlanish shu holatlarda odamlarning orasida irim sirimlarga berilib ketish hozirgi kunda kuchayib ketgan. Endi holatda shunda bir holatlar bo'ladiki, mana bu hadislarga bir nazar soladigan bo'lsak, Abu Hurayra roziyallohu anhu Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilgan hadislarda kasalni yuqishi yo'q debdilar. Shumlanish, ya'ni irim qilish yo'q. Qushlarni ruhga aylanib uchib yurishi yo'q. Safar oyida irim qilish yo'q debdilar. Endi bu hadisni shunda tushunish kerakki, hasal kasalni yuqishi yo'q degan gap kasalni yuqishini inkor qilingan bu hadisdan. Tibbiyot olimlarini, mutaxassislarini ta'kidlashicha, kasallik jonli mikroblardan tashkil topib, insonning ko'ziga ko'rinmasa ham, tanadan tanaga ko'chib, tanadan tanaga ko'chgandan keyin o'sha kasallikning alomatlari, belgilari boshqa odamda paydo bo'lar ekan. Lekin shunda insonlar ham bo'lar ekanki, kasal odamlarning orasida yursa ham, kasallikka mubtalo bo'lgan odam bilan birlagandan o'tirib, ovqat tanovul qilsa ham, bir o'rinda yotsa ham shuni tanasiga o'sha kasal ta'sir qila olmas ekan. Agar Alloh xohlasa, o'zi saqlayman desa, mana shu kasalni daf qilaman desa, Xudoning o'ziga oson ekan. Shuning uchun bu hadisda aytiladiki, kasalni yuqishi yo'q. Agar Alloh xohlasa shu bandaga shu narsa o'tadi. Xudo xohlamasa bu narsani hech qachon ta'siri bo'lmaydi. Ya'ni bu narsa unga ta'sir qilmaydi degan ma'noda bu hadis keladi. Ikkinchisi, qushlarni ruhga aylanib uchishi yo'q. Bir xil odamlar, bir inson o'ldirilsa, bir insonni bir odam o'ldirdi, qotili bo'lib qoldi deylik. Shuni uchib kelgan qushlarni ko'rganda ruhi qushga aylanib keldi. Har kechasi kelib tinchlik bermasdan uni ruhi qushga aylanib qoldi-yu, o'ldirgan qotilining qonini ichishni talab qilib turibdi. Qachon shuni qotilini o'ldirsak, qonini ichirsak, bu qushlar bu narsadan to'g'zini to'xtatadi degan xayolga borib, qotilidan borib qasos olishga harakat qilib, uch kundan alangalar paydo bo'lib, ikki o'rtada katta bir janglar paydo bo'lib ketganligi. Yo bo'lmasam xuddi shunga o'xshash bir kapalak xonadonimizga kelib qo'nib qolsa, otamni kapalagi keldi, onamni kapalagi keldi, arvoh kapalak uchib keldi degan xayollarga borib, har xil holatlarda yig'i-sig'i qilib yuboradigan odamlar, shunga e'tiqod qilib sig'inib ketadigan odamlarni borligi ham bugungi kunda muhtaram birodarlar hammamizga siramas. Shuning uchun bunaqangi irim sinimlardan o'zingizlarni to'xtatib, hali aytib o'tganimizdek, bandani boshiga nima keladigan bo'lsa, yaxshilik ham yomonlik ham Allohning irodasi bilan bo'ladi. Allohning izmi bilan bir bandaga bir balo kelsa, Xudoning izmi bilan bo'ladi. Shunda paytda har xil gaplarga uchib ketmasdan Allohdan panoh tilab, duo qilib, irim sirimlarga berib ketishmaslik mu'minlarning o'ziga xos bo'lgan odatlardan bittasi ekan. Endi yana shunga o'xshash holatlardan bittasida Hazrati Anas ibn Malik rivoyat qilgan hadis. Janob payg'ambarimizdan Hazrati Anas ibn Malik rivoyat qilib aytadilarki, ya'ni irim qilish yo'q, lekin tafovul meni ajablantiradi deganlar. Shunda sahobalardan birlari savol qilishdi: "Yo Allohning rasuli, irim qilish yo'q ekan. Tafovul degan nima o'zi?" dedilar. Tafovul degan so'z bir yaxshi gapni gapirib insonni dilini ko'tarib qo'yishlik, vaqtini xushlab qo'yishlik. Odam bor, bir kasal odamni oldiga kirsa undan battar kasal qilib qo'yadiganlar bor. Ancha rangingiz ketib qopti, so'lib qopsiz. Oldingi xolis yo'q. Juda ham yotib qopsiz, kasal sizni yengib qo'yibdi desa undan battar kasalga chalinib ketadigan odamlar bor.
Lekin bir xil insonlar bor. Shifoxonalarga kiradigan bo'lsak, shiorlarni yozib qo'yishadiki, insonni so'zi davolaydi degan gaplar bor. So'z bilan odamni davolab qo'yadigan insonlar bor. Tafovul deylar ekan shu narsani nomi. Yaxshisiz. Oldingi holatdan juda o'zgarish katta bo'pti. Dard bu mehmon bugun keladi, ertaga ketadi. Oldizda bo'lib turgan yomonlikdan qo'rqmang. Alloh o'zi panohida asraydi. Degan yaxshi bir gaplarni gapirib, odamlarni ko'nglini ko'tarib qo'ysa, uni dardidan xalos bo'lishiga imkon top qo'ygan bilan barobar bo'lar ekan. Shu bilan birgalikda irimlarni hammasini ham yomon deb bo'lmaydi muhtaram birodarlar. Tafovul yaxshi irimlarni ham o'zini ichiga olar ekan. Misol uchun otalarimizni davrlarida bir odat bo'lgan ekan. Shu odatlardan bittasi qachon kuyovlar sarpo kiygan paytda hozir yo'qolib qoldi bu irim. Ko'pchilik duo talab qilar ekan. Siz sarpo kiydingiz. Kuyovni duosi ijobat bo'ladi. Farishtalarning nigohi sizga tushib turgan. Yo'lingizga qanotini yozib turgan bir payt. Endi bir duo qiling deb. Dardga chalinib qolgan odamlar dardiga shifo talab qilar ekan. Yo bo'lmasa farzand talabida yurganlar farzand talabida duo olishar ekan. Kuyovlarni qo'liga bolalarni berish odati bor. Irim sinimlardan bittasi. Ya'ni bu irim sinimlardan bittasi qo'llariga bolalarni berishi shu go'day bolalar ham voyaga yetib ulg'ayganda shularga o'xshab go'shangalarga kuyov bo'lsin. Kuyovlik sarpasini kiysin degan niyatda irim qilib shu odamlarni qo'liga berish ham bu tafoul. Yaxshi niyatda, yaxshi amalda, yaxshi maqsadda qilingan irimmi bu yomon irim deb bo'lmaydi. Yo bo'lmasa muhtaram birodarlar qari odamlarni ko'rgan paytda jamoatda yuramiz. Bir xil tabarruk otaxonlarimiz bor. Qo'llarda tutib yurgan dastirmonni qo'limizga berishadi. Bolam, bizni yoshimizga yetib yuring. Mana o'zingizni tellaringizni artib foydalanib turing. Tabarruklik sizga ham nasib etsin. Bizga o'xshab pir badavlatlik qarilikka Alloh bersin deb yaxshi irim bilan beradigan odamlar bor. Yaxshi bir ot mingan odamni ko'rganda, yaxshi kiyingan odamni ko'rganda, pir badavlat bo'lgan, farzandlaridan tingan, ahli solih, ahli ilm, ahli taqvo odamlarni ko'rganda, shu insonlarga o'xshash niyat qilib, shu odamlardan bir narsani olish, bu yaxshi niyatda qilingan irim bo'ladi. Buning otini tafovul deylar ekan. Yaxshi niyatda, yaxshi maqsadda irim qilish bu islomda joiz bo'lgan amallardan. Hali aytganimizdek, yomon irim qilishlik safar oyi deb, safar oyida to'ylarni to'xtatib, mana shu safar oyida bo'ladigan ezguliklarni to'xtatib qo'yishlik musulmonlarning e'tiqodiga zid bo'lgan amal. Yaqin-yaqinlardan ko'p mavruzalarimda men ta'kidladim. Ikki hayitni orasida nikoh yo'q ekan, joiz emas ekan. Ikki hayitni o'rtasida Fotiha o'qib bo'lmas ekan. Ikki hayitni o'rtasida non sindirib bo'lmas ekan, to'y ham joiz emas ekan. Qattan eshitdingiz? Payg'ambarimizdan hadis bor ekan. Payg'ambarimizdan bunaqangi hadis yo'q. Bu hadisni odamlar noto'g'ri tushunganligi oqibatida ikki hayitni o'rtasidagi nikoh karohiyatli degan gap chiqqan. Bu qilingan rivoyatlarda qish faslida hayit namozi keldi, kun sovuq kunlarda juma kuniga hayit to'g'ri kelib qoldi. Hayit namozi o'qilgandan keyin jumaning vaqti yaqinlashdi. Qisqa muddat vaqt. Sahobalardan birlari Rasulullohning oldilariga kelib, "Yo Allohning rasuli, palon joyda nikoh bor ekan" degan gapni yetdilar. Shunda payg'ambarimiz yetdilarki, ikki itni orasida nikoh joizmikin? Ikki bayramni o'rtasida nikoh sig'armikin dedilar. Ikki bayram deb birinchisi ertalab o'qilgan hayit namoz bo'lsa, ikkinchisi hayit namozdan keyin keladigan juma kunini juma namozi edi. Juma namozi ham musulmonlar uchun bayram. Payg'ambarimiz buni bayram deb e'tirof qilganlar. Shuning uchun ikki itni orasida to'y joizmikin? Nikoh joizmikin degan hadislarini odamlarimiz, balki chala mullalarimiz boshqacha sharhlab, ikki hayitning o'rtasida qilingan to'y joiz emas ekan. Ikki hayitning o'rtasida o'qilgan nikoh karohiyatli ekan degan gapni chiqarish oqibatida ikki hayitning o'rtasida bo'ladigan to'ylar ham to'xtatildi. Safar oyida nima uchun to'y qilinmaydi? Safar oyida nima uchun farzandlarimiz mana shunda aqiqalar qilinmaydi degan savollarni bersak, ayrim onalarimiz, ayollarimizdan shu javob bo'ladiki, safar oyida bir farzand dunyoga kelsa, otam ham safar, men ham safar deb niyat qilar ekan, ota ham ketar ekan, farzand ham ketar ekan. Safar oyida qilingan to'yda bir xosiyat bo'lmas ekan, karohiyat bo'lar ekan degan gaplarni gapirganlarning guvohi bo'ldik.
Payg'ambarimizni eng yaxshi amallari safar oyida bo'lgan ekan. Jihodda qo'llari baland kelgan oylar ham safar oylarida bo'lgan ekan. Ko'p payg'ambarimizga vahiy qilingan oyatlar mana bu safar oylarda nozil bo'lganligi, safar oylarda ko'p sahoba ikromlarning duolari ijobat bo'lganligi, safar oyini fazilati ulug'ligi haqida kitoblarimizda dalil hujjatlar keltirilgan. Shuning uchun bu oy to'g'risida mana baqadir imkoniyat ma'lumot berdik. Shu eshitgan gapinglarga olim bo'ldinglar. Eshitib turibsizlar. Eshitganinglarni olib yetkazish sizlarning bo'yningizdagi vazifalardan bittasi. Olimlar ham muhtaram birodarlar mana shu narsani yetkazishga mas'ul bo'ladi. Agar bekitsa qiyomatda javobini o'zi beradi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam merosga chiqdim. Jannatni ham ko'rsatishdi, do'zaxni ham ko'rsatishdi. Jannatni ko'rsam, ahli ilm, ahli taqvo qorilar, ulamolarni ko'rdim. Juda ham xursand bo'ldim. Do'zaxga borsam, do'zaxda ham qorilar, ahli ilm, taqvo, ulamoi ikromlar. Nima uchun ilmi bor? Nima uchun Xudo bir hikmat bergan, bilim bergan olim qori qurro do'zaxda bo'lish kerak desam, Jibril alayhissalom javob qildilar. Ilmiga amal qilmagan, haqiqatni odamlarga yetkazmagan, Allohning kalomi, Xudoning nusratini odamlarga bildirmagan qorilarni joyi jahannam deb javob bergan ekanlar. Payg'ambarimizga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shunda bir holatlarda janob Rasululloh jami o'tgan sahoba ikromlarning oralarida ham har bir narsani tavakkala Allohga deb ta'kid qilganliklari. Jibril alayhissalomga Alloh farmoyish qilgan ekanki, ey Jibril, palon mahallaga boring. O'sha mahallani yerga yutqizing, fitna fasod kuchayibdi. Odamlarning orasida yomonlik kuchayibdi deganlarda Jibril alayhissalom kelsalar bir olim kitob o'qiyapti. Namoz o'qiydi, yig'lab turib sajda qiladi. Ertalabgacha zikr, Xudoni ibodatida. Hayron bo'lgan ekan. Allohning huzuriga borib, "Yo Rabbim, palon mahallani yerga yutqizgin deding. Borsam bir olim bor ekan, ertalabgacha yig'lab qiroat qildi, kitob ochib kitob yopdi. Boshini sajdadan ko'tarmasdan ibodat qildi. O'sha olimni ham yer yutadimi?" deganda Alloh marhamat qilgan ekan, "Ey Jibril, o'sha olim bor xonadonni birinchi bo'lib yer yutsin. Olim bo'lsa-yu olimda amal bo'lmasa, olim bo'lsa-yu da'vat bo'lmasa, olim bo'lsa-yu haqiqatni ustidan ko'rpa tortib ketsa, qo'rqib odamlarga yetkizmasa, unaqangi olimlar dunyo bo'sh qolmasin deb yaratilgan zolimlarni qatorida" deb javob bergan ekan. Shuning uchun men yetkizib qo'ydim. Eshitganinglarga olim bo'ldinglar sizlar ham. Eshitmalik deishga haqqinglar yo'q. Xotinlarimiz bor, onalarimiz bor. Borganinglarda safar oyi to'g'risida ma'lumot beringlar. Safar oyi shundoq oy ekan. Bu oyni fazilati shunaqa ekan. Bu oyda juda ulug' ishlar bo'lgan. To'ylarni to'xtatib qo'yishlik, har xil asossiz gaplarni gapirishlik musulmonlarning amalidan emas, fitratidan emas, dalil hujjatga asoslangan ma'ruzani eshitdik degan gapni gapirib qo'yishlik sizlarning vazifalaringiz ekan. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bir narsani ko'rsangiz, shumlanmasdan, ya'ni irim qilmasdan quyidagi duoni qiling. Ey Alloh, yaxshiliklarni faqat o'zing keltira olasan, yaxshilik faqat o'zingdan. Yomonliklarni daf qilish ham faqat o'zingning qo'lingda. Yomonlikni faqat daf qiladigan o'zingsan. Kuch quvvat ham faqat sendadir. Mana shu duoni qilib Allohga iltijo qiling degan ekanlar. Bugun mavizamizni muxtasar qilar ekanmiz. Yaratganni dargohiga bir duo qilaylik. Ya Rabbim, Allohim, yaxshilik faqat o'zingning qo'lingda. Yaxshilikni keltirish, bir bandanga yaxshilik qilish o'zingning izmingda. Bir bandangni martabasini ko'tarish, darajasini ulug' qilish, ilmi rabboniy, ilmi nafi ato qilish, aziz qilish o'zingning qo'lingda. Parvardigor, o'zing yaxshiliklarni bizlarga ato etgin. Parvardigor, yomonliklarni daf qilish o'zingning qo'lingda. Tikilgan baloni daf qilish, yo'limizda turgan falokatlarni yo'qotish o'zingning qo'lingda. Bizlarni yomonliklardan saqlagin. Amin deb dargohingga qo'l ko'tarib turgan, juma namozida hozir bo'lib turgan bu bandalaringga tikilgan balolarni o'zing daf qilgin. Hammamizni o'zing aziz qilgin, xor qilmagin. Ustun qilgin, ostun qilmagin.
kuch quvvat qudrat sohibi o'zingsan bu narsalardan bizlarni begona qilmagin robbana ighfir lana va li ikhwanina alladina sabaquna bil iman va la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu robbana innaka raufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin allohu akbar juma namozimizda odamlarimizdan savollar tushgan shu savollarga duolarga javob berishga harakat qilib o'tamiz Assalomu alaykum hurmatli qaraka. Bugun soat 3 da imtihondan o'tishim va kelajakda yaxshi ishlar egasi bo'lishim uchun jamoatdan duo olib berishingizni so'raymiz. Oldindan rahmat Saidjon. Assalomu alaykum Qobil qaraka. Sizga iltimosim bor edi. Ayolimning ko'zi yorishay deb turibdi. Shunga jamoatdan duo olib bersangiz, eson omon qutulib chiqsin. Hurmat ehtirom ila shogirdingiz Abdurahim va shu bilan birgalikda jamoatimizda doimo qatnashib turgan akalarimizdan Olimjon akamiz ozgina bir dardga chalinib betob bo'lib qolgan ekanlar shifo talabida duo qildilar. Sharif akaning otalari bemorxonada shifoxonada bemor bo'lib yotgan ekanlar duo talab qilishdi. Muxtorjon akamiz, ko'pchilikka yaxshilik qilib yuradigan akamiz, o'zlariga Allohdan sihatlik, salomatlik so'rab duo talab qildilar. Va shu bilan birgalikda mana Qobil aka, sizdan iltimos, duolardan onalarimiz Oyishajon, Guljon, Yoqubjon onalar haqqiga duo qilishingizni iltimos qilib, Xorazmdan Jumanazar degan birodarimiz, ukamiz duo talab qildilar. Muhtaram domla, iltimos jamoatdan duo olib bersangiz, farzandim betob, Sobirjon, Alloh rozi bo'lsin deb duo talab qilishdi. Qoraka, sizdan iltimos, ozgina tijorat ishlarimiz yurishmayotgan, shuning uchun iltimoski, jamoatni duosini olib bering, oldindan rahmat deyishibdi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalomu alaykum Qoraka. Chet elga xizmat safari bilan ketayotgan birodarlarimiz haqqiga jamoatdan duo olib bersangiz, Odiljon Assalomu alaykum hurmatli Qobil aka sizdan iltimos menga jamoatdan duo olib bersangiz ishlarim rivojlanishiga oldindan katta rahmat Kamoliddin duo talab qilgan odamlar va sizdan iltimos marhum G'ana Azam mahallasida yashovchi Qunduz opalarimizni haqqiga jamoatdan bir duo olib bersangiz otamiz vafotlaridan keyin hech yig'ni hech yig'ini to'xtata olmayaptilar. Duo qilsangiz, zora Alloh shifo bersa deb farzandlari, ya'ni ichkilik to'g'risida ham ma'ruza qilsangiz, zora shifo bersa, safimiz kengaysa deb Xudo xolisi. Va mana bu yerda duo talab qilgan odamlarimizdan avvalambor bugungi ulug' juma kuni bilan muborakbod etaman. Assalomu alaykum qoraka, sizdan iltimos, payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga Allohning salomi yog'ilsin. Payg'ambarimiz Ibrohim degan o'g'illariga o'g'illari bo'lgan ekan. Shu haqida ma'lumot berishingizni iltimos qilamiz. Oldindan katta rahmat. Va yana shu bilan birgalikda assalomu alaykum qoraka. Yana bir iltimosim shuki, masjid ichiga olovdan ogohlantiruvchi suratlar bor ekan. Shu surat va haykal har xil narsalar bor joyda namoz o'qib bo'lmaydi degan hadis bor. Iltimos qilib so'rayman, oldirib tashlang. Alloh roziligi uchun degan savolni berishibdi. Rahmat. Endi masjid ichida olovdan odamlarni ogoh qiladigan surat har bir narsa insonning niyatiga bog'liq. Innamal amalu binniyat. Niyatingiz namoz o'qish uchun keldingiz, qiblaga qarab sajda qilib turibsiz. Bu masjid ichiga qo'yilgan suratlar hukumat tomonidan shu sohaga mas'ul bo'lgan odamlarning talabi bilan qo'yilgan narsa, biz ixtiyorimiz bilan qo'yganimiz yo'q. Shuning uchun sizning qalbingizda Xudoning rizoligini topish bo'lsa, Allohning rahmatidan umid qilib kelgan bo'lsangiz, u rasmga qaramasdan qiblaga qarab namoz o'qiyavering, ibodatingiz qabul bo'ladi, Xudo xolisi. Bundan keyingi duo talab qilgan birodarlarimiz, shifoxonada yotgan aka-ukalarimiz bormi? Xorazmdan kelgan birodarlarimizning duolari bormi? Shu bilan birga mana Olimjon akamiz, imtihonga kiradigan ukalarimiz bormi? Farzand talabida shifoxonada ko'zi yoriy deb turgan kelinlarimiz bormi? Hammalarini haqqiga duo qilaylik. Iloha Parvardigor, bemorlarimizni haqqiga o'zing dardlariga shifo bergin. Dard bergan o'zingsan, qudratingdan o'zing shifoyi komillar ato etgin. Imtihonga kiradigan ukalarimizni yuzini yoriq qilgin. Sog'-salomat, tinchlik, omonlik bilan oliy baholarga imtihonlarni topshirib, xalqimizga xizmat qiladigan olimlardan bo'lsin.
Chetel safariga ketayotgan birodarlarimizni ham Alloh safarlarini bexatar qilsin. Erlardan ajralib, ko'zlardan yosh to'xtamayotgan onamizga Alloh sabr va jamil bersin. Yig'lamasdan haqlariga duo qiling, Xudodan mag'firat so'rang. Allohning sabrli bandalaridan bo'lib, uni rahmatidan umidvor bo'ling, buni darajasi ulug' bo'ladi. Farzand talabida ko'zi yoriq deb turgan kelinimiz bor ekanlar, Abdurahim shogirdimizning ayollari Alloh o'zi qudratidan oq yo'l bersin. Yaxshi bir farzandi solihlar dunyoni yuzini ko'rib, otalariga o'xshagan iymonlik, ibodatlik, itoatli farzandlardan bo'lishini Alloh nasib etsin. Shu bilan birgalikda ko'p duo talab qilgan birodarlarimiz bor. Bizga bermasdan yo dillardan o'qiz turgan insonlar bor, niyatlari o'zingga ma'lum Parvardigor, shularni qilgan har bir duolarini, iltijolarini o'zing ijobat qilib dargohingga qabul etgin. Dargohingga qo'l ochib, fazilatli kunlarda qanday o'tirgan bo'lsak, bu o'tirishlarning davomini o'zing hammamizga jannatda nasib etgin. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin. Allohu akbar.